pichir pichirlab qulog'ingga. Onasi? Ha, Svet yo'qmi yana? Svet bor adi jonisi, bolla yo'q. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Soddasiz-da, adasi, tushuna qolmaysiz. Bir yoshlikni eslab romantika qilmoqchi edim. Qo'l tushirmasangiz-chi? Onasi, romantika qanaqa bo'lardi? Esdan chiqib qoldi-ku. Esdan chiqmagan adasi, yoshligingizda ham bilmasdingiz. O'zim o'rgatib turardim. Ona jonisi, sani ko'zlaring qizarganmi? Somonatdingmi? Gapingiz qursin adasi, boshidan. Romantika qilmoqchi-ku. Jonim, sen bilan tanishgan kunimiz esingdami? O'sha kuni. Voy, to'xtab turing. Qozonim tegini o'chirib turing. To'g'risini ayt. Meni birinchi marta ko'rganda nima deb o'ylagansan? Ha, basharing qursin sen. Nima? Uzr adajonisi, sizga emas. Instagramda bittasi betayin kommentariy yozdi. Sani bir umr qo'limda ko'tarib yurishga ham roziman. Voy, adasi, unaqa qilmang. Doktor og'ir ko'tarmasin dedi-ku. Ey, romantikangga ham sani. Chiroqni yo, ovqatni olib kel.